Toglamachilik, ya'ni jabrlanuvchi yoki uning yaqin kishilariga zo'rlik ishlatish, mulkka shikast yetkazish, uni nobud qilish yoxud jabrlanuvchi uchun sir saqlanishi lozim bo'lgan ma'lumotlarni oshkor qilish bilan qo'rqitib o'zgadan mulkni yoki mulkiy huquqni topshirishni, mulkiy manfaatlar berish jinoiy javobgarlikka sabab bo'ladi. Keyingi paytlarda avj olgan ushbu jinoyat ko'chasiga kirib qolganlar esa bu xatti-harakatlari xato ekanligini bilmasliklarini o'zlarini oqlash ko'rinishmoqda. Afsuski, qonunni bilmaslik jazodan soqit etmaydi. Navoiyda tovlamachilik ortidan yaxshigina daromad topayotgan fuqaro qo'lga olindi. Bu kim bu? Biror ajoqda desh qilyapti. Bu qonqaro Voqea tafsilotlari bilan tanishar ekansiz, beixtiyor Shumbola kinofilmi yodingizga tushadi. Pinxona uchrashuvining guvohi bo'lib, gulamaslik uchun jizzali nonni olib, uni ustiga pul ham talab qilgan Shumbola, "Yaxshi qolinglar" deya xayrlashib, juftakni rostlab qoladi. Ammo bizning qo'shtirnoq ichidagi qahramonimiz jizzali non o'rniga fuqaroning haydovchilik guvohnomasini olib qo'ygan. Temir yo'l xodimi sifatida faoliyat yuritgan gumonlanuvchi Malik cho'l hududidan o'tgan, ichki tuproq yerlar bo'ylab shaxsiy transport vositasida ishga ketayotgan vaqtida yulg'unzor orasida to'xtab turgan avtomashina diqqatini tortadi. Notanish haydovchi hamda begona ayolning ishqiy munosabatlari ustidan chiqib qolib, holatni yashirincha qo'l telefoniga video tasvirga olishga ham ulguradi. Olib kelishing mumkin emas dedim. Nima olib kelibsan dedim. Tilxat yozdir o'g'lim o'zidan. Gumonlanuvchi andishasizlarning yoniga borib, ularga o'zini ichki ishlar organi xodimi sifatida tanishtiradi va olgan tasvirlarini ijtimoiy tarmoqlar orqali tarqatmaslik evaziga 1 million so'm miqdorda pul talab qiladi. Haydovchining avtomashinani qayd etish guvohnomasini olib qo'yib, aytilgan pullarni berilgan muddat ichida olib kelmasa, tasvirlarni tarqatib yuborish bilan popsa qiladi. Mazkur turdagi jinoyatlar haqida fikr yuritganimizda fuqarolarni hushyorlikka chaqirib, mana shunday holatga tushgan paytda birinchi navbatda ichki ishlar xodimlarini boxabar qilishlari va o'z o'rnida o'sha holatga oydinlik kiritilishi va qonuniy jazo ko'rilishi bo'yicha biz tushuntirishlar berib borganmiz. Yuqoridagi holatda ham aynan xuddi shunday jinoyat sodir bo'lgan va ayni paytda gumonlanuvchi shaxs qo'lga olingan va unga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 165-moddasi, ya'ni tovlamachilik bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, dastlab tergov harakatlari olib borilmoqda. O'tkazilgan tezkor tadbir davomida gumonlanuvchi arizachidan talab qilgan 1 million so'm pullardan 700 ming so'mni olayotgan vaqtida ichki ishlar bo'limi xodimlari tomonidan qo'lga olinib, daliliy ashyolar xolislar ishtirokida tegishli tartibda rasmiylashtirib olindi. Bu kun Sabina Xo'jayeva, Doniyor Ishniyozov, Navoiy.